Rais buva, shoshmang, shoshmang. Siz borib qaynotamni oldiga o'zingiz tushuntirib olib kelmasak bo'lmaydi. Xotinni qiynalib ketdim, rais buva. Ey, seni o'rtangga tushib borib kelinni olib kelib beraverib, olib kelib beraverib, buni qaynotangni ham ko'ziga qarashga mana betim chidamadi, uyat, uyat bo'lib ketdi. Ey. Unaqa demang, rais buva. Siz bormasangiz, man sizni onam deganman. Ha? Yo'q, otam deganman, rais buva. Man otam bo'lmasa, onam bo'lmasa, amaki tog'am bo'lmasa kimdan iltimos qilaman, rais buva? Jon rais buva, yo'q demang. O'lagan nima? Rais buva, oxirgisi, shu safar oxirgisi, mana so'z beraman, rais buva. Menga qara. So'z beraman. Shu safar senga oxirgisi. Shu safar olib kelib beraman. Agar yana bir marta urushib kelinni haydab yuboradigan bo'lsang, qaytib qaynotangni uyiga bormayman, aytib qo'y. Tushundingmi, rais buva? So'z beraman, aytdim-ku, javob, gapima javob. Bu kelinni urib chertgan joying yo'qmi ish qilib? Astag'firulloh. Ha? Astag'firulloh, rais buva. Ayol kishini ham urib oladimi? Ayol kishini nomard odam uradi-ku, rais buva. Ha, bo'pti, mayli. Yur. Sal qattiqroq gapirib qo'yganman, shunga ketdi. Mani qattiqroq ursangiz ham mayli. Bir ikki shapat ursangiz ham roziman. Qaynotangning oldida haligi nomiga bir ikki mehna urib qo'ysam xafa bo'lmaysanmi? Tepib qo'yib, qo'yib Bo'ldi. tashlasangiz ham Bo'ldi. roziman. Xotinni olib bersangiz bo'ldi. Bo'ldi, xotiningni olib kelib beraman. Oldinga tush.